Kelajakda Olloh o'z ibodati, farzi, vojiblari bilan zanjir bilan jannatga sudraguncha bo'lgan muddatda ota ona buni ushlab turadi, halok bo'lib qolmasligini ta'minlash uchun harakat qiladi. Shuning uchun ham Alloh taolo farzand to'g'risida gapirganda o'ziga qo'shib ota onani gapirgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ko'ryapsizmi, Robbing hukm chiqardi o'zidan boshqa hech kimga ibodat qilmaslikka va ota onaga yaxshilik qilishga. Ana katta bo'lganda ota onani nima ibodatini, Ollohni ibodatini qilib oladi, lekin ota ona ham haligi voyaga yetguncha bolaga xizmat qilgan. Allohga shukur qilish kerak, ota onani ham demak xizmatini unutmaslik kerak. Bolani yoshligidan ota ona saqlaydi.